Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. Sizlar bilan yana bola tilidan ko'rsatuv MTV da va biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ismingiz nima? Umar. Umar. Necha yoshsiz, Umar? 5. 5. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Doktor. Ha, tishlar og'riyaptimi? Yo'q. Tishim qimirlayapti. A? Tishim qimirlayapti. Bugun qayerdan keldingiz, Umar? O'zbekistonda. O'zbekistonda. Hozir qayerdamiz? Kastingda. Kastingda. Bog'chada eng yomon bola kim? Jasur. Nega? Chunki u yig'loqqa yomon bola bo'ladi. Ana, misalini hametcha suyajilamcha. Bog'chapangiz chiroylimi? Sal chiroyli. Bog'chada eng bemaza ovqat qaysi? Suyuq ovqat. Nega? Chunki suyuq ovqat eng bemaza yomon. Oyman shunaqa oldin shunaqa ovqat qo'yganlar. Я целую твои руки, моя родная. Ты не единственный всех на свете, я точно знаю. Мир мне тебе дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Исмингиз нима? Саят. Нече ашсиз, Саят? 5. Катта бўлсангиз, ким бўлмоқчисиз? Пожарный. Пожарный нима иш қилади? Пожарный машинада келиб, домга сув себа, пожар бўлиб кетса. O'zi pajar nimadan bo'ladi? Pajar gazdan bo'ladi. Odam gaz yoqib uxlab tursa, kechasida pajar bo'lib ketadi. O'zi bugun qayerdan keldingiz, sayyor? Men O'zbekistonda yashayman, o'zbekman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Imona. Imona, necha yoshsiz, Imona? 3 yosh. 3 yosh. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Doktor. Nega? Chunki o'qil qilaman odamlarga. Vahimachi nima degani? Vahimachi. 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 Juda yaxshi. Xo'p, Imona, eng yaxshi ko'rgan o'yinchog'ingiz qaysi? Quyon. Quyoningizning ismi nima? Zayt. Quyonlar qanday ovoz chiqaradi? Chiqarmaydi-ku, yaqasida sakraydi. Faqat sakraydi. Quyonlar nima ovqat yeydi? Cho'plar yeydi. Shunaqa. Cho'plar yeydi. Xo'p, Imona, siz bog'chaga borasizmi, maktabgami? Bog'chaga. Bog'chani ovqat shirinmi, uy ovqat shirinmi? Uy ham, bog'chada ham. Bog'chada to'polonchi kim unda? Sherzodda, Sherzod o'rtam o'shachi yomon opam yomon narsa gapiradi. Nima narsalar gapiradi? Aytolmaymanda. Qiz bola aytmaydi, qizdan jahli chiqadi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ismingiz nima? Shahlux. Timur. Bugun juda ham chiroyli kiyimlarni kiyib kelibsiz, ha? Bu kimni kiyimi? Bu Shahluxniki. Shohruh, Timur, bir-biringizga kim bo'lasiz? Ana, futbolist i doktor. Shahrizoda, bizga bitta chiroyli qo'shiq aytib bering. Chiroyli ashula aytib bering. Qap. Qap. Ketdi, bir, ikki, uch. Королева танцпола, вести кола, королева танцпола. Узбечу кушаглар не обласим? Неге? Чунки ман узбеч ясен блин, урчас не облим. Шахризода, джахлингис чыксаны ма кыласыз? Урталарым ушама. Джахлис чыкканын көрсөтүп бериң. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.